Assalomu alaykum do'stlar. Xudo xohlasa bugungi ishxonaga uстановkaga olib qo'ygan mashinalarimizni biz birma-bir qisqacha tanishtirib o'tamiz. Bu Onix mashinamizga xudo xohlasa o'zimiz Sirdaryo mashinasi ideal holatda joyi 49 balon oldiga 4-paket agran jihozlar bilan ideal holatda uстановка qilib bergan olib qo'yganmiz. Bu mashinamizga esa bu Bahadat Haval mashinamizga 4 plus original jihozlari bilan Xitoy zapchastlarini aralashtirmagan holda chiroyli qilib propan 4 plus uстановка qilib berdik. Foizlari xudo xohlasa. Ko'rgan zapchastlarimiz AliEx Media litr farsingan Nordic original litrlar bilan fittingdan testdan chiqarmagan holda chiroyli qilib uстановка qilib beryapmiz. Bu mashinamizga esa xohlasa uстановка qilib Kia mashinamiz. Original reduktor, original farsunka, original miyalari bilan ideal holatda hech qilmasligi uchun shlankalargacha italyanskiy qilib 2 yil garantiyasi bilan uстановка qilib berdik. Kimga shunaqa ishonchli xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Smart Avtogaz doim xizmatlarimiz kelaverasiz.